أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugun zikr qiladigan sahobaning nomi Hazrati Abu Talhadir. Hazrati Abu Talha ansoriylardan bo'lib, asl nomi Zayd edi. U kishi Hazraj qabilasidan bo'lib, qabila raisi ham bo'lgan. U kishi Abu Talha kunyasi bilan ko'proq mashhurdir. Hazrati Abu Talha otasining nomi Sahal ibn Asvad, onasining nomi esa Uboda bint Malik edi. Hazrat Abu Talha 2-Aqba baytida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'llariga bayat qilish saodatiga ega bo'lgan. U kishi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan birgalikda Badr va boshqa barcha g'azotlarda ishtirok etgan. Hazrati Abu Ubayda ibn Jarroh Madinaga hijrat qilib kelganida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hazrati Abu Talha bilan u kishi o'rtasida birodarlikni o'rnatgan edilar. Hazrati Abu Talha bug'doy rang, yelkalari keng va o'rta bo'yli kishi edi. U kishi hech qachon sochi yoki soqolini xinna bilan bo'yamagan. Sochi qanday bo'lsa, o'shanday turar edi. Hazrati Anas Hazrati Abu Talha zavjasining birinchi eridan tug'ilgan o'g'li edi. Hazrati Ummu Sulaymanning birinchi eri Malik ibn Nazar edi. U kishi vafot etganidan so'ng Hazrati Abu Talhaga turmushga chiqqanlar. Bu turmushdan Abdulloh va Umayrlar dunyoga kelgan. Hazrat Anasdan shunday rivoyat qilinadi. Hazrati Abu Talha Ummu Sulaymaga sovchi jo'natganlarida Ummu Sulaym shunday deganlar: Allohga qasamki, men sizday insonni rad etmas edim. Ammo siz mushriksiz, men esa musulmon ayolman. Sizga turmushga chiqishim men uchun joiz emas. Agar siz islom dinini qabul qilsangiz, bu men uchun mahr hisoblanar va bundan boshqa hech qanday mahr so'ramagan bo'lar edim. Bu hadis Sunan Nisoida rivoyat qilingan. Hazrati Abu Talha islomni qabul qilgan va islomni qabul qilish u tomonidan mahr hisobiga o'tgan. Hazrat Sobit roziyallohu anhu shunday deb aytar edi: Men islomda bungacha hech qachon biror ayolning Ummu Sulaymaning mahridek shunday hurmat ehtiromga ega bo'lgan mahrini eshitmaganman. Hazrati Abu Talha Badr g'azotida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Bu Talha roziyallohu anhu shunday bayon qiladi: Nabiy Karim sollallohu alayhi vasallam 24 nafar quyoshliklar sardorlarini nopok quduqqa tashlab yuborish borasida hukm qildilar. Odatda u zot sollallohu alayhi vasallam biror qavm ustidan g'olib kelsalar 3 kungacha jang maydonida turardilar. U zot sollallohu alayhi vasallam Badrda 3 kun turganlaridan so'ng o'z tuyalarini egarlashga amr berdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam farmonlariga binoan tuyalar egarlandi va sahobalar ham yo'lga chiqdilar. So'ngra sahobalar: Biz yaxshi tushunib turibmiz, yo'lga chiqishda xayrli sabab bordir deb aytishdi. U zot sollallohu alayhi vasallam aynan o'sha 24 nafar odam jasadlari tashlab yuborilgan quduq boshiga borib turib oldilar. U suvi qurg'oqi
quduq edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularning ismlarini va ularning otalarining ismlarini atab chaqira boshladilar. Ey falonchining o'g'li falonchi, ey falonchining o'g'li falonchi, nima sizlar Alloh va uning rasuliga itoat etganlaringizda hozir xursand bo'lmas edingizmi? Biz esa Alloh va'da qilgan narsani haqiqatdan ham ko'rdik. Nima sizlar ham sizlarning Robbingiz va'da qilgan narsalarga duch kelmadingizmi? Hazrat Umar roziyallohu anhu: "Ya Rasululloh, siz jonsiz jasadlar bilan nimani gaplashmoqdasiz?" deya so'radi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam esa: "Muhammadning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, ular men aytayotgan so'zlarni sizlardan yaxshiroq eshitmoqdalar. Ya'ni bu gaplarni Alloh taolo ularga oqibatlari yomon bo'lganini yaxshilab yetkazib qo'ymoqda." Hazrat Anas rivoyat qilib shunday deydi: Uhud jangida odamlarga shikast yetganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan alohida bo'lib qolishdi. Shunda Abu Talha roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qalqon bo'lib to'sib oldi. Hazrat Abu Talha kamonbozlikda nihoyatda mohir edi va kamonni juda ham qattiq tortar edi. O'sha kuni 2 yoki 3 ta kamonni sindirdi. Ya'ni shu qadar kamonni qattiq tortardi, hatto kamon sinib ketar edi. Agar biron kishi Hazrat Abu Talha yonidan kamon o'qlarini olib o'tayotgan bo'lsa, Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallam Abu Talhaga uzat der edilar. Boshqalarga ham o'qlaringizni Abu Talhaga beringlar deya nasihat qilardi. Chunki o'sha dam Abu Talha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldilarida turgan edi. Hazrat Anas roziyallohu anhu shunday deydi: Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshlarini ko'tarib odamlarga qaraganlarida Abu Talha shunday deb baqirardi: "Mening ota-onam sizga qurbon bo'lsin. Boshingizni yuqoriga ko'tarmang. Tasodifan odamlarning o'qlaridan sizga tegib qolmasin. Men o'z ko'kragim bilan sizni to'sib turaman." Hazrat Anas ibn Malik rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Abu Talha birgina qalqon bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni himoya qilayotgan edi. Hazrat Abu Talha o'q otish bo'yicha mohir edi. U kishi o'q otayotgan paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshlarini ko'tarib Abu Talhaning o'q tekkan joyiga qarab turar edilar. Bu Buxoriyda rivoyat qilingan. Oldingi hadis ham Buxoriydan edi. Uhud jangida ham Abu Talhaning o'qigan quyidagi she'ri zikri uchraydi: "Mening yuzim sizning yuzingizni himoya qilish uchundir. Mening jonim sizning joningizga qurbon bo'lsin." Hazrat Anas ibn Malik roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Talhaga: "O'z bolalaringizdan yaxshisini menga xizmat qilish uchun izlang, toki men Xaybarga yo'lga chiqayin" dedilar. Hazrat Anas shunday dedi: Hazrat Abu Talha ulovga minib, meni ham o'z orqalariga minishtirib olib ketdi. Men o'sha vaqt balog'at yoshiga yetib qolgan edim va men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xizmatlarini ado etib turar edim. U zot sallallohu alayhi vasallam ulovdan tushayotganlarida ko'pincha shunday duoni o'qiyotganlarini eshitganman: Parvardigoro, menga tashvishu, mahzunlik, ojizlik, yalqovlik, baxillik, qo'rqoqlik, qarzning ko'paytirib ketishi va insonlarning menga g'olib bo'lishlaridan panoh berishingni tilayman. Ya'ni bir boshqa rivoyatda shunday ham naql qilingan. Oldingi rivoyat Buxoriyda rivoyat qilingan. Hazrat Anas shunday deb rivoyat qiladi: Hazrat sallallohu alayhi vasallam Madinaga tashrif buyurganlarida hech qanday xizmatchilar yo'q edi. Hazrat Abu Talha mening qo'limdan ushlab meni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga olib borardilar va "Ya Rasululloh, Anas juda ham aqlli bola, u sizga xizmat qiladi" deb murojaat qildi. Chunonchi men safarda ham, hazilda ham u zot sallallohu alayhi vasallamning xizmatlarini ado etdim. Men qanday ish qilsam ham u zot sallallohu alayhi vasallam menga hech qachon bu ishni nima uchun bunday qilding deb tanbeh bermaganlar yoki
biror ishni bajargan bo'lsam, u haqida menga hech qachon nima uchun bu ishni qilmading demaganlar. Ya'ni menga hech tanbih bermasdilar. Hazrati Anas ibn Malikdan rivoyat qilinadi. Hazrat sallallohu alayhi vasallam Asfondan qaytib kelganlarida biz u zot sallallohu alayhi vasallam bilan birga edik. Asfon Makka va Madina o'rtasidagi bir joyning nomidir. Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallam o'sha payt o'z tuyalarini minib kelayotgan edilar va ortlariga Hazrat Safiya bint Hunayn ham minishtirib olgan edilar. U zot sallallohu alayhi vasallam tuyalarini qoqilib ketdi. Shu bois ikkovlari ham yiqilib tushdilar. Hazrati Abu Talha buni ko'rib zudlik bilan tuyasidan sakrab tushib, "Ya Rasululloh, mening jonim sizga qurbon bo'lsin" dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga "Birinchi ayoldan xabar ol" dedilar. Hazrati Abu Talha o'z yuziga matoni o'rab Hazrat Safiya oldilariga bordi va matoni Hazrat Safiya ustiga o'rtirib qo'ydi. Ya'ni u kishi hijobga qattiq rioya qildi. U ulovlarning rostlab qo'ydi. So'ngra ikkovlari unga minib oldilar. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atroflarini halqa qilib o'rab olgan edik. Biz Madina davoniga yetib borganimizda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Biz qaytib kelguvchimiz, o'z Robbimizga ibodat qilguvchimiz va o'z Robbimizga hamd va maqtovlar aytguvchimiz." U zot sallallohu alayhi vasallam Madinaga kirgani qadar ushbu duoni o'qitirdilar. Hazrati Muslim Ma'ud roziyallohu anhu ushbu voqeani zikr etib shunday dedilar: Bir kuni u zot sallallohu alayhi vasallam Haybar g'azotatidan qaytib kelganlarida Hazrat Safiya ham u zot sallallohu alayhi vasallam bilan birga edilar. Yo'lda tuya qoqilib ketgani bois u zot sallallohu alayhi vasallam va ayollari ikkovlari yiqilib tushdilar. Hazrati Abu Talha roziyallohu anhuning tuyalari u zot sallallohu alayhi vasallamning ortlarida edi. U kishi buni ko'rishi bilanoq u zot sallallohu alayhi vasallam tomon o'z tuyasidan sakrab tushdi. "Ya Rasululloh, mening jonim sizga qurbon bo'lsin. Sizga biror bir aziyat yetmadimi?" deb yugurib bordi. Abu Talha u zot sallallohu alayhi vasallam yonlariga yetib borgan edi. U zot sallallohu alayhi vasallam: "Ey Abu Talha, birinchi ayolga boq" deb 2 marta aytdilar. Hazrat Abu Talha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qattiq muhabbat qo'ygan edi. Agar u zot sallallohu alayhi vasallamga biror narsa bo'lsa, unga u zot sallallohu alayhi vasallamdan boshqa hech kim ko'rinmas edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Bor, birinchi anavi ayolniga qara" dedilar. Hazrat Muslim Ma'ud roziyallohu anhu aslida ayollarning haq-huquqini nazarda tutib bu voqeani bayon etganlar. Hazrati Anasdan shunday rivoyat qilinadi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Haybarga hujum qildilar va biz Haybarga yaqinlashib bomdod namozini o'qidik. O'sha payt hali qorong'ulik edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ulovga mindilar va men ham Abu Talha ortlaridan mingashib olgan edim. Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallam Haybar ko'chalarida otni tez yugurtirdilar. Mening tizzam Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallamning tizzalariga juda ham yaqin bo'lib tegib turgan edi. So'ng u zot sallallohu alayhi vasallam issiqlik bois yoki qulaylik sabab o'z yetaklarini sonlaridan ko'tarib oldilar. Ya'ni tizzalaridan teparog'igacha ko'tarib oldilar. Hattoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sonlarining oqligi ko'rinayotgan edi. Bu yerda sondan murod tizzaning biroz yuqori qismidir. U zot sallallohu alayhi vasallam qishloqqa kirgan paytlarida shunday deb aytayotgan edilar: Alloh barchadan buyukdir. Haybar vayron bo'ldi. Biz biror qavmning havlalariga tushganimizda, ogohlantirganlarimizda tonga xayrli bo'lmas. U zot sallallohu alayhi vasallam bu so'zni 3 marta takrorladilar. Hazrati Anas aytadiki, odamlar o'z ishlari bilan tashqariga chiqqanlarida shunday dedilar: Muhammad sallallohu alayhi vasallam va Abdulla Aziz aytdiki, bizning ba'zi bir sheriklarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan birga Hamis, ya'ni lashkar degan so'zni ham aytishgan. Hazrati Anas roziyallohu anhu aytdiki, biz ular bilan jang qilib, uni fath etdik.
barcha asirlarni bir joyga to'pladik. So'ngra Hazrati Dihiya Kalbiy keldi va ey Allohning elchisi, menga bu asirlardan bitta cho'ri berishsin deb iltimos qildi. O'zi sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Bor, bitta cho'rini ol." U Huyoyn qizi Sofiyani oldi. Bir sahoba payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yonlariga kelib shunday dedi: Allohning payg'ambari, siz Dihiyaga Qurayza va Nazir sardori Huyayning qizi Sofiyani berdingiz. Vaholanki u faqat sizga loyiqdir. O'zi sallallohu alayhi vasallam uni Sofiya bilan birga chaqirdilar. Ular Sofiyani olib kelishdi va Dihiya ham birga keldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Sen mana bu asirlardan boshqa bir cho'rini olib qol" dedilar. Anas roziyallohu anhu deydi: Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallam Sofiyani ozod etdilar. So'ngra unga uylandilar. Bu borada Hazrat Sobit Hazrat Anasdan Hazrat sallallohu alayhi vasallam unga nimani mahr qilib berdilar deb so'radi. U kishi dedi: U zot sallallohu alayhi vasallam u ayolni ozod etdilar va unga uylandilar. U ayolning mahri uning ozodligi bo'ldi. Shu bilan birga u payt Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hali yo'lda edilar. Ummu Sulaym Hazrat Sofiya u zot sallallohu alayhi vasallam uchun kelinlikka tayyorladilar va u yerda to'y qilinib, u zot sallallohu alayhi vasallam huzurlariga jo'natildi. Ertasi kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kimda nimaiki bo'lsa o'sha narsani olib chiqsinlar dedilar va teridan bo'lgan dasturxonni yozib qo'ydilar. Ba'zilar xurmo olib kelishdi, ba'zilar esa yog' olib kelishdi. Abdullaziz aytdiki, meni fikrimcha u qovurilgan arpa unini ham zikr etgan. So'ngra ular barcha narsalarni qorishtirib dasturxon tuzdilar. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning valima ziyofatlari bo'ldi. Yana bir boshqa rivoyatda shunday ham naql qilinadi. Qal'a fath bo'lgandan so'ng Hazrat Sofiya Dihya ixtiyoriga o'tib qolgan edi. Ko'p sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonlariga kelib Hazrat Sofiyaning fazilatlarini ayta boshladilar. Yana Hazrat Sofiyani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari uchun tanlab olsalar ko'proq munosib ekanligini aytishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning unga uylanishlarini ham iltimos qilishdi. Chunonchi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Dihiyaga bir xabar yubordilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Sofiyani 7 ta qul evaziga sotib Hazrat Ummu Sulaymaga havola etdilar. So'ng oldin zikr etilganidek Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu ayolga uylandilar. Hazrat Ibn Malikdan rivoyat qilinadi. Hunayn g'azoti kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: Kimda kim qaysi kofirni qatl etsa, uning moli o'sha kishiga beriladi. O'sha kuni Hazrat Abu Talha 20 nafar kofirni qatl etdi va ularning barcha narsalarini ham o'ziga oldi. Hazrat Abu Talha Hazrat Ummu Sulaymda bir xanjarni ko'rib qoldi. "Ey Ummu Sulaym, bu nimasi?" deb so'radi. Shunda u dedi: "Allohga qasamki, agar biron bir kofir menga yaqin kelsa, men shu xanjar bilan uning qornini yorib qo'yaman." Bu voqeani Hazrat Abu Talha Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytib berdi. Bu rivoyat Sunan Abu Dovudda qayd etilgan. Hazrat Anas roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallam jang paytida Abu Talhaning ovozi bir katta jamoat ovozidan kuchliroq bo'ldi deb marhamat qilganlar. Ba'zi boshqa rivoyatlarda 100 kishidan va ba'zi rivoyatlarda 1000 kishidan ham kuchliroq deb qayd etilgan. Hazrat Abu Talha 34-hijriy yili Madinada vafot etgan. Hazrat Usmon roziyallohu anhu ning janoza namozini o'qiganlar. O'sha payt uning yoshi 70 ta edi. Basrlarliklarga ko'ra uning vafoti bir dengiz safari mobaynida yuz bergan va u bir orolda dafn etilgan. Hazrat Anas roziyallohu anhu deydi: Hazrat Abu Talha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida jihod sababli nafl ro'zasini tutmas edi, toki kuchi zaiflashmasin. Hazrat Anas yana deydi:
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganlarida men Hazrat Talhani Ramazon hayiti yoki Qurbon hayitidan tashqari ro'zasi holda ko'rmadim. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganlaridan so'ng u kandasiz ro'za tuta boshlagan. Hazrat Abu Talhaning bir mehmondo'stlikka xos voqeasi quyidagicha uchraydi. Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir kishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga keldi. U zot sollallohu alayhi vasallam birovni o'z zavjalaridan birontasiga jo'nattirdilar. U zot bizda suvdan bo'lak hech qanday yegulik yo'q deb javob qaytardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu mehmonni kim o'zi bilan birga olib ketadi yoki bu mehmonga kim joy beradi deb marhamat qilganlarida ansoriylardan bir kishi men dedi. Chunonchi u kishi mehmonni o'zi bilan birga olib zavjasi oldiga bordi. Yana unga bu kishi Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallamning mehmonlaridir. Unga yaxshi mehmondorchilik qiling dedi. U dedi: menda hech narsa yo'q. Bolalarga zo'rg'a kifoya qiladigan yegulik bor. U zavjasiga siz taomni tayyorlang, chiroqni ham yoqib qo'ying. Bolalar kechki payt taomni so'raganida ularni uxlatib qo'ying deb aytdilar. Chunonchi zavjasi taom tayyorlab chiroqni yoqdi va farzandlarini uxlatib qo'ydi. So'ngra chiroqni tuzatish uchun turganida uni o'chirib qo'ydi. Ular xotin ikkalasi mehmonga xuddi ular ham taomlanayotganday qilib ko'rsatishdi. Ammo ular och qorin bilan tunni o'tkazishdi. Hazrat Talha tong otganida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga bordi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bugun kechasi Alloh taolo kulib yubordi. Alloh taolo sizlar ikkovingizni qilgan ishingizdan qattiq quvondi va Alloh taolo quyidagi vahiyni nozil qildi. وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Ular o'zlari qiyin ahvolda bo'lsa-da boshqalarni o'zlaridan ustun qo'yardilar va kimki o'z nafsining baxilligidan saqlab olinsa, o'shalar yutuqqa erishguvchidirlar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilib deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir marta soch oldirganlarida sochlaridan ozginasi berilgan edi. Birinchi kishi Abu Talha edi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Abu Talha Ummu Sulaymadan menga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tovushlari past eshitildi. Bu ochlikdan bo'lsa kerak. Bisotingda biror yegulik bormi deb so'radi. U ha deb bir ko'lcha arpa nonni berdi. Ro'molchaga o'rab qo'lim ostiga qistirdi va meni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzuriga jo'natdi. Men kelsam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidda odamlar bilan o'tirgan ekan. Men ko'rib, seni Abu Talha jo'natdimi dedilar. Men ha dedim. Taom uchunmi dedilar. Ha dedim. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atroflaridagi kishilarga turinglar deb uyimiz tomon yurdilar va biz birga keldik. So'ngra men Abu Talhaga ularning kelishinligi haqidagi xabarni qildim. Abu Talha: ey Ummu Sulaym, biznikida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va odamlar kelishibdi, ularning oldilariga qo'yadigan narsamiz yo'q-ku dedi. Ummu Sulaym: Alloh va Rasul bilguvchidir dedi. Abu Talha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni kutib olish uchun peshvoz chiqdi va uyga u zot sallallohu alayhi vasallam bilan birga kirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: kel ey Ummu Sulaym, yegulikka nimang bor deb so'radilar. U boyagi kulchani keltirdi. Uni ushatishni buyurdilar. Ummu Sulaym esa qo'shib yeyish uchun idishdan ozroq moy quydi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo xohlagan duolarini o'qidilar va 10 kishiga ruxsat bering dedilar. Ular to'yguncha yeb tashqariga chiqdilar. So'ngra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana 10 kishiga ruxsat bering dedilar. Ular to'yguncha
yeb tashqariga chiqib ketdilar. So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana 10 kishiga ruxsat bering dedilar. Ular ham to'yguncha ovqatlanib tashqariga chiqdilar. So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana 10 kishiga ruxsat bering dedilar. Ular ham to'yguncha ovqatlangach tashqariga chiqdilar. Shunday qilib kelganlarning barchalari undan yedilar. Ularning soni 70 yoki 80 kishi edi. Bunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duolari, barakatlaridan ham xabar topiladi. Hazrati Anas ibn Malik rivoyat qilib deydi: Abu Talha roziyallohu anhu Madina shahridagi ansoriy sahobalarning eng ko'p mol-mulklaridan biri edi. Uning masjidi Nabaviy ro'parasida Bayrxon nomli bog'i bo'lib, uni juda yaxshi ko'rardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham boqqa kirib, undagi buloqning suvidan ichar edilar. Anas roziyallohu anhu deydi: Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Suygan narsalaringizdan ehson qilmaguningizgacha sira yaxshilikka erisha olmaysizlar. Oyati nozil bo'lgan paytda Abu Talha roziyallohu anhu o'rnidan turib olib shunday dedi: Ya Rasululloh, Alloh taolo deydi: Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya'ni suygan narsalaringizdan ehson qilmaguningizgacha sira yaxshilikka erisha olmaysizlar. Ya Rasululloh, mening eng yaxshi ko'rgan Bayrxo nomli bog'imdir. Uni Alloh taolo yo'lida sadaqa qilaman. Men uni oxiratga zaxira bo'lishini umid qilaman. Bog'ni Alloh taolo buyurgan joyga ishlating dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam: Alloh senga baraka ato etsin. Bu juda foydali mol bo'ldi. Juda foydali mol bo'ldi. Ey Abu Talha, uni o'zingizga muhtoj yaqinlaringga sarflagin. Foydali deb o'ylayman dedilar. Abu Talha roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buyruqlariga bo'ysunib, bog'ni qarindoshlari va amakilarining o'g'illariga bo'lib berdi. Hazrati Abu Talha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bir qizlari vafot etganlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning buyruqlariga binoan uning muborak jasadini qabrga tushirish sharafiga ham sazovor bo'lgan. Hazrati Anas ibn Malik roziyallohu anhu deydi: Bir marotaba Madinaliklar birdaniga sarosimaga tushdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrati Abu Talhaning o'ta sekin bosadigan otini mindilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytib kelganlarida Abu Talha biz otingizni toshqin daryodek topdik dedilar. Ya'ni u o'ta tez yuradi. Shundan so'ng bu otning tez yurishidan boshqa hech bir ot u bilan bellasha olmasdi. Hazrat Anas roziyallohu anhu rivoyat qilib deydi: Rasululloh sollallohu alayhi vasallam biz bilan o'ta qalin aloqada bo'lar edilar. Ukamga hazillashib: Ey Abu Umayr, xushchaga nima bo'ldi dedilar. Abu Umayr bir xushchani boqib olgan edi. U o'lib qolgani bois Abu Umayr qattiq qayg'urgan edi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u bolaga hazillashib shunday derdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namoz vaqti uyimizda bo'lganlarida ko'pincha u zot sollallohu alayhi vasallam o'tirgan namatni yeriga solishga buyurardilar. Chunonchi biz uni tozalab yerga to'shab qo'yardik. U zot sollallohu alayhi vasallam namoz uchun turganlarida biz orqalarida turib namoz o'qirdik. Hazrati Anas ibn Malik yana deydi: Hazrati Abdulloh ibn Abu Talha Ansoriy tug'ilganida men uni ko'tarib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'ldim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'z ridolarini o'rab tuyalariga qatron surakayotgan edilar. U zot sollallohu alayhi vasallam sizda xurmo bormi deb so'raganlarida ha dedim. Men ozgina xurmoni u zot sollallohu alayhi vasallamga taqdim etdim. U zot sollallohu alayhi vasallam xurmoni olib og'izlarida yaxshilab chaynab bolaning og'zini ochib unga solib qo'ydilar. Bola uni so'ra boshladi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam
bu ansoriylarning xurmoga bo'lgan muhabbatidir. Ya'ni bola ham uni yoqtiradi, dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu bolaga Abdulloh deb ism qo'ydilar. Hazrati Anas ibn Malik deydi. Hazrati Abu Talhaning o'g'li betob edi. Hazrati Abu Talha tashqarida bo'lganlarida bolasi vafot etdi. Hazrati Abu Talha qaytib kelib zavjasidan o'g'lining ahvolini so'radi. Hazrati Sulaym u oldingi ahvoliga nisbatan ko'proq rohatda deb javob berdi. Ikkalasi birgalikda taomlanib tunni kechirishdi. So'ngra u bolaning vafot etgan va uni borib dafn etishni aytdi. Chunonchi ertalab Hazrati Abu Talha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga borib bo'lgan voqeani aytib berdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uning farzandini ko'rish uchun duo qildilar. So'ngra u o'g'il farzand ko'rdi. Hazrati Muslim Ma'ud roziyallohu anhu bu voqeani zikr etib shunday deydilar: Mo'min kishi uchun jonni qurbonlikka taqdim etish darhaqiqat uncha arziydigan narsa emas. Mirzo G'olib haqida odamlar u aroq ichar edi yoki u aroq ichmas edi deb bahs munozaralar yuritishadi. Ammo u kishi mening qarindoshim bo'lgan. Men o'z buvalarim hamda ammalarimdan uning aroq ichgan to'g'risida eshitganman. Demak, aroqqa odatlangan kishi ham shunday deydi. Biz u zot bizga ato etgan jonni qurbon qildik. Ammo haqiqat shuki, berilgan jonning haqqi ado etilmadi. Ya'ni agar biz Alloh taolo yo'lida jon bersak, nima bo'libdi? Bu jonni u zot ato etgan edi. Demak, agar Alloh taoloning buyrug'iga bo'yinsinib biror kishi jonini qurbon qilib qo'ysa ham, bu unchalik katta qurbonlik emas. Zero bu jonni u o'zi bergan edi. Birovning omonatini unga qaytarish katta qurbonlik hisoblanmaydi. U zot roziyallohu anhu davom etib deydilar: Hadislarda bir sahobaning voqeasi uchraydi. Bu voqea Sulaymga tegishlidir. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uning eri Abu Talhani biron bir din xizmati uchun tashqariga yuborgan edilar. Uning farzandi betob edi. O'z bolasining betobligi bois tabiiy ravishda undan tashvishi xavotir olayotgan edi. Bu sahoba qaytib kelganida bolasi vafot etdi. Ona vafot etgan bolasini mato bilan yopib qo'ydi. O'zi esa yuvinib, xushbo'ylanib, sabr-toqat bilan erini kutib oldi. Sahoba uyga kirganda bolaning hol ahvolini so'radi. Sahobiya ayol o'ta rohatda dedi. U ovqatlanib tashvishsiz holda yotdi hamda er-xotinlik aloqasini ham ado etdi. Er-xotinlik aloqasini bajargandan so'ng sahobiya: "Men sizdan bir narsani so'ramoqchiman" dedi. Eri undan "Nima?" deb so'raganda zavjasi unga: "Agar biror kishi birovda omonatni qoldirgan bo'lsa va biroz muddatdan so'ng o'z omonatini qaytib olmoqchi bo'lsa, u narsa unga qaytib beriladimi yoki yo'qmi?" deb so'radi. U dedi: "Qaysi ahmoq kishi birovning omonatini bermaydi?" Zavjasi unga: "Omonatni qaytarganda u kishi hech bo'lmasa biroz afsuslansa kerak" dedi. Shunda Hazrati Abu Talha dedi: "U nimaga afsuslanadi? U narsa o'ziniki emas-ku." Zavjasi dedi: "Mayli, gap shunday bo'lsa, Alloh taolo bizga omonat sifatida bergan farzanddan bizdan qaytarib oldi." U davrdagi ayollarda ana shunday sabr-toqat bo'lgan edi. Demak, jonni qurbon qilish hech narsa emas. Ayniqsa mo'min uchun bir arzimaydigan narsadir. Yuqorida aytib o'tilgan hadisga ko'ra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ular uchun duo qildilar. So'ngra Alloh taolo biroz muddatdan so'ng ularga farzand ato etdi. Ansoriylardan biri rivoyat qilib deydi: "Men Abu Talhaning 9 nafar farzandini ko'rganman. Ularning barchasi Qur'onni yodlagan qorilar edi." Hazrati Asim Ahval rivoyat qilib deydi: "Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kosalarini Hazrati Anasdan ko'rdim. Unda
yoriq paydo bo'lgan edi. Hazrati Anas uni kumush bilan yamab qo'ygan edi. U bir chiroyli, katta hamda sifatli yog'ochdan yasalgan edi. Hazrati Anas deydi: "Men bu kasada Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ko'p marotaba suv taqdim etganman." Ibn Siri deydi: "U kosa alyumin sim bilan yamalgan edi." Hazrati Anas alyumin sim o'rniga tilla yoki kumush bilan yamamoqchi bo'ldi. Ammo Abu Talha unga dedi: "Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday uni yasagan bo'lsalar, uni hech o'zgartirmang." Chunonchi u o'z qaroridan voz kechdi. Hazrati Anas ibn Malik rivoyat qilib deydi: "Men Hazrati Abu Talha Ansoriyga, Hazrati Abu Ubayda ibn al-Jarroh va Hazrati Ubayd ibn Kaboga xurmo arog'ini ichirayotgan edim. Shu ansoda bir kishi kelib, aroqning harom qilingani to'g'risida xabar berdi. Hazrati Abu Talha kelgan kishining xabarini eshitishi bilanoq Hazrati Anasga xumlarni sindirishni buyurdi. Hazrati Anas dedi: "Men bir tosh bilan xumlarning osti qismiga urib, ularni sindirib yubordim." Hazrati Anas ibn Malik rivoyat qilib deydi: Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganlarida Madinada bir kishi lahadil qabrini qazir edi. Yana bir kishi esa oddiy qabrni qazir edi. Sahobalar: "Biz Alloh taolodan xayr duosini so'rab, ikkalasini chaqirtiramiz. Ulardan kimi birinchi kelsa, unga qabr qazdiramiz. Kim keyinroq kelsa, unga qazdirmaymiz", dedilar. Chunonchi ikkala qabr qazuvchi kishi chaqirildilar. Lahid qazuvchi kishi birinchi bo'lib keldi. Shunda sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning lahadlarini yasadilar. Buning shahrida Alloma Sirin deydi: "Lahidli qabr qazuvchi kishi Hazrati Abu Talha edi. Oddiy qabr qazuvchi kishi esa Hazrati Abu Ubayda ibn Jarroh edi." Hazrati Abu Talhaning zikri nihoyasiga yetdi. Men hozir bir marhumni qisqacha zikr etaman. Namozdan so'ng uning g'oyibona janozasini ham o'qiyman. Bu janoza Hazrat Masih Maud alayhissalom sahobalari Hazrat Miyan Nur Muhammad sohibning o'g'li Bobu Muhammad Latif sohibnikidir. U 2020-yilning 26-noyabr kuni 90 yoshida Robbada vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Alloh taoloning fazl marhamati bilan marhum vasiyat tizimiga kirgan edi. U Ahmadiy jamoatining taniqli targ'ibotchisi Mavlona Muhammad Sodiq Amratsari sohibning ukasi edi. Babu Latif sohibning otasi Miyan Nur Muhammad sohib Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobalari bo'lgan. U zot Babu Latif sohibning navqironligida ikkinchi xalifa roziyallohu anhu xizmatlariga vaqf uchun taqdim etdi. Chunonchi marhum o'z hayotini bag'ishlagan kishidek xizmat qildi. U kishi 4,5 yil temir yo'l idorasida ishlab 1952-yili jamoat xizmatchisi sifatida o'zini taqdim etdi. 1952-yildan tortib jamoatga xizmat qilishga kuch-quvvat topdi. Dastlab Baytul Mol nazoratida ishladi. So'ng 54 yil Al-Fazl gazetasida idorasidagi ko'chirildi. 65 yil shaxsiy kotib idorasiga ko'chirildi. Ikkinchi xalifa roziyallohu anhu xalifalik davrlarida oxirgi 3 yil shaxsiy kotibi idorasida, 3-xalifa roziyallohu anhuning xalifalik davrlarida, undan so'ng 4-xalifa roziyallohu anhu xalifalik davrlarida u zot hijrat qilganlaridan so'ng ham Robbadagi shaxsiy kotib idorasida 2014-yilga qadar xizmat qilish saodatiga ega bo'lgan. 85-yili shaxsiy kotibining yordamchisi xizmati topshirildi. Go'zal uslubda o'z mas'uliyatlarini amalga oshirdi. U qilgan xizmati muddati 62 yilning o'zi ichiga olgan. Bu muddatda taxminan 53 yili shaxsiy kotibi idorasida turli lavozimlarda o'tgan. U o'z ishiga mas'uliyatli, ishni nihoyatda berilib, go'zal uslubda bajarar edi. Jamoat adabiyotlarini ham qiziqib mutolaa qilar edi.
shuaroning tashkili ishlarini uyushtirardi. 3-xalifa roziyallohu anhu davrlarida ham, undan keyin ham o'zgacha xizmat qilishga kuch-quvvat topgan. Jamoat ishxonalariga ayrim narsalar sotib olinganda nihoyatda ehtiyotkorlik bilan sotib olar edi. Jamoat mol-mulkini o'zgacha muhofaza qilar edi. Pokiston ajralgandan so'ng Qodiyonda markazni qo'riqlash saodatiga ham ega bo'lgan. Marhumning 5 qizi va 1 o'g'li bor. Marhumning vafotidan bir necha kun oldin uning bir qizi vafot etgan. Marhumning o'g'li Atiq Ahmad shu yerda ishlamoqda. Uning 3 qizi ham Londonda yashaydi. Shaxsiy kotib idorasida ishlaydigan Rona Muborak sohib deydi. Men 32 yil u bilan birga ishladim. Marhum Majlisi Shuroning tashkiliy ishlarini uzoq muddat o'zi yolg'iz bajarib turgan. Bizga doim nasihat qilib, dunyoviy qiyinchiliklar va tashvishlarga duch kelganda duo bilan birga o'zlarining idora ishlariga mashg'ul bo'lib ketinglar. Shunda Alloh taolo qiyinchilik tashvishlarni bartaraf etadi derdi. Ishchilardan biron biri xato sodir bo'lganida o'ta shafqat bilan tushuntirar edi. Marhum haqida boshqa ishchilar ham uning qattiq mehnat bilan ishlagan va ishchilarga rahmxo'rlik qilgani yozilgan. Sadr Anjuman Ahmadiyaning qonun qoidalarini teran bilar edi. Yozma nutq o'ta yaxshi edi. So'zlarni tanlashda ham ko'p malakasi bor edi. Yangi qalam olganda eng birinchi u bilan bismillahni yozib, undan keyin boshqa ishlarni bajarar edi. Ishxonasiga o'z vaqtida kelar edi. Ammo ishdan qaytganda ishxona vaqti tugadi deb o'ylamay, ishni yakunlagandan so'ng keyin qaytib ketardi. Ba'zida tun bo'yi ishlab, keyingi kuni uyga borar edi. Men ham Robbada bo'lganimda bu narsalarni ko'p kuzatganman. U kishi idoraga kelib ko'p mehnat qilar edi. Shom namozi uchun ham, xufta namozi uchun ham ishxonasidan kelar edi. Ba'zi paytlarda bomdod namozi vaqtida ham ishxonasidan kelayotganini ko'rganman. O'ta mehnat bilan xizmat qilar edi. Uyga borishim kerak degan o'y yoki ishxona vaqti tugashini hech inobatga olmas edi. Haqiqiy maqsad muddosi jamoat ishini bajarish edi. Uning bir o'zgacha fazilati bor edi. U ham bo'lsa ishxonadagi masalalarni boshqalar bilan bo'lishmas edi. Qaysi xat maxfiy bo'lsa, u doim maxfiyligicha qolar edi. Nosir Said sohib yana yozadi. 3-xalifa roziyallohu anhu 74-yili parlamentga borganlarida marhum ham shaxsiy kotibi idorasidagi ishchilari sifatida u yerda bo'lgan. U idora ishlaridan tashqari boshqalarga yordam ham berar edi. Ishchilar bilan birgalikda idishlarni ham yuvar edi. Qisqasi o'ta oddiy inson bo'lgan. Alloh taolo marhumni mag'firat etib, uning darajalarini yuksaklantirsin, unga rahm qilsin. Uning farzandlari ham, avlodlariga ham uning ezguliklarini davom ettirishga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر